Hosil. Hosil. O, uka, uxlatmayapsan sen, qitishqa pitishqa kasal bo'lib qo'yaman. Ko'milib berasanmikin, ha? Meni ham aka, qulog'im og'rib ketdi mana xo'jagidan. Bu bas qo'shib yotishdi o'rgan oldi. Bu qulog'imdan narsa oqadigan qilib qo'yapti hozir bu. Turmaysanmi aka? Men bilan bir gaplashib ko'rmaysanmikin, ishga keta olasanmikin? Bilan domla birov bahomaynimikin, ha, buni, ha, biladi. Berib berardik, a. Aka, Bu bu qachon ketarkin, ha? Buni uydagilar bilan gaplashayotganini men eshitdim. Qishdan chiqib kelyapti, ketmaydi bu. Bunichi xurragini o'zini o'ldirsa bo'lmaydimikin, ha? Tur aka, undan keyin o'zini ham chiqib qo'yamiz, o'zi o'lib qoladi. O'tagani.